Qayerlarda yuribsan ama kimning o'g'li? Yillar o'tmoqda ammo sen ko'rmayapman hali. Qarindoshman deysan lekin bizga begona bo'lding. Bizning uyga keladigan yo'llarni unutib qo'yding. To'ylarda sening o'rning doimo bo'sh qoladi. Hech kim chaqirmadi deb yana bahona qilasan. Seni chaqirsak ham kelmay o'zingni yashirasan. Yildan yilga bizdan uzoqlashib ketaverasan. Yo'lda tasodifan ko'rishib o'tib ketamiz. Yurakda mingta gap bor, lekin jim ketamiz. Ey qarindosh, sen yo'qolding bizning hayotimizdan. Armon bo'lib qolding sen, armon bir umrga. Bolalaring bor ammo hali to'ying bo'lmadi. Qarindoshlar ham seni sekin asta unutib qo'ydi. Sen ham ularni unutding va ikki tomon jim bo'lib qoldi. Uzilgan rishtalarning armoni yurakda chuqur qolib ketdi. Yo'lda tasodifan ko'rishib o'tib ketamiz. Yurakda mingta gap bor, lekin jim ketamiz. Ey qarindosh, sen yo'qolding bizning hayotimizdan. Armon bo'lib qolding sen, armon bir umrga. Ey amakimning o'g'li, qayerlarda yuribsan? Bir marta kelgin va qarindoshlaringni ko'rgin. Qarindoshlik rishtalari juda nozik bo'ladi. Agar ular uzilib ketsa, armon bir umr qoladi. Yo'lda tasodifan ko'rishib o'tib ketamiz. Yurakda mingta gap bor, lekin jim ketamiz. Ey qarindosh, sen yo'qolding bizning hayotimizdan. Armon bo'lib qolding sen, armon bir umrga. Armon bo'lib qolding sen, armon bir umrga. Armon